Ketdi. Yuringlar, tepada tortlarimiz bor. Zo'r, dahshat tortlar, hammasi maqtavordi. Shundoq qaranglar, Kadisheva bozor. Opa, shundoq ko'rsatib yuboring Kadisheva bozori. Endi tortga kiramiz. Mumkinmi tortga kirishga? Mana qaranglar, dahshat tortlarimiz bor. Mana hammasi домашний, qaymoqda qilingan. Top-toza, постоянно olamiz. Подписчик larimiz iltimos qilgani uchun sizlar uchun keldik. Kelinglar. Mana buni qaranglar. Bananali, apelsinli, qaymoqli, sutli, Nechi puldan bular shokoladli. Tortlar? Mana bu, поздравляю. O'ziga qarab, katta kichikligiga qarab. Здравствуйте. Маленький, средний, большой. Мужчина. Маленький, большой, средний. Большой есть, свежий. Сегодняшний. Смотрите. Бантик li qara. Snikers bor ekan. Hamma tortlar. Mana tug'ilgan kuninglarga, to'ylarga, день рождения larga, onalar kun, otalar kun, bolalar kun, bog'cha, hamma narsa bor. Ko'ringlar, mana dahshat narsalar bor. Bizga qiyin, bizga qiyin. Lekin uzoqdan olib unaqa yopishtirmang. Послушайте. Шоколад вверх. Bas, bas, bas. Mana ko'ringlar, mana bu tortlarni ham ko'ringlar. Bitta tortasi kichkinasi nechi pul? O'rischa gapir. 60. Да. По 60 тысяч один маленький, 60 ming kichkinasi. Mana ko'ringlar, день рождения, день рождения. Чисто натуральный qaymoq, sut, hamma narsadan qilingan. Suv yo'q, qaymoqli, natural. Qaymoqlida, все, biskvit qaymoqdan qilingan. Сникерсы есть и фруктовые есть. Да. Ko'rdinglar, mana sizlar uchun biz oldik, подписчик larimiz uchun. Endi hozir mana shokoladliga kiramiz. Instagram? Да. YouTube, YouTube. А, YouTube? Вечером посмотрите. Ha, bu yoqda ekan shokolad. Rahmat. Можно shokolad? Mana shokoladlarni ko'ringlar. Bu Kadisheva bozor. Choy. Novvotlar. 10 ta, 20 ta xili. Konfetlar. Ko'ringlar. Chiroyli taxlangan, qara. Choylar. Идем, идем, вперед идем. Mana konfetlarimizni ko'ringlar, dahshatligi.